Rejam bilan turgin. Baba, sabr. Tanasi issiq. Issiq, Issiq, issiq yashab ketishi mumkin. Tanasi Inshaalloh. issiq Duo qilamiz. bo'lyaptimi? Inshaalloh. Doktorlar aytaveradi. Ozgina sabr qilamiz. Ozgina kutamiz. Ha, uzaylik desa yo'q Yo'q, deymiz. yo'q. Yo'q. Ana qarang, qimirlayapti-ku. Ha, shunday. Baba, Xudo xohlasa mo'jiza bo'ladi inshaalloh. Siz ko'proq gapiring, baba. Mana qarang, axir. Mana qarang. Mana qarang issiqligini. Issiq. Bu bola hali o'ziga kelsa hammasini uyaltiradi. Shahzodbek uka, turing endi. Tomirlari Protez olib keldim mana yoningizga. Ketmas. O, yaxshi hamma narsa. Kateterlari joyidan. Biz gapirsa inshaalloh eshitadi. Bu doktorlar ham gapiraveradi, tog'a. Mana qarang, nafas olyapti mana. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Siz gapiring ozgina. Tanalarini issiqligini qarang buni. Shahzodbek uka. Kuchli bo'ling, ha. Dadangizni olib keldim. Mana shu gapimni yozib oling, mani tanasi, meni tanamdan bu yaxshi, mana juda juda chiroyli. Tomirlar hamma yoqda aylanyapti. Agar mana shuni uzsin, mana Uzmaydi, uzmaydi. Endi mana shu yerda endi oyog'i, endi hammani ham oyog'i bundoq shapada tursa, yugurib yurganda gap sovuq bo'ladi taglari mana bu yerda. Mana bir tizdan mana shu yerlari, mana issiqligini qarang mana. Qanday uzadi, qanday uzadi? Uzmaydi, uzmaydi. Yo'q, umuman uzalmaydi. Uzishga haqqi yo'q ekan. Haqqi yo'q. Mana issiq. Turadi, turadi. Ha. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik duo ko'kraklarim, ko'kraklarim. Ko'pchilik duo qilsin, максимальный duo qilinglar. Iltimos sizlardan. Hammaga tarqatinglar. Butun dunyo duo qilsin. Otani holatini ko'ryapsizlar. Iltimos sizlardan. Videoni Duo kutamiz. O'sha videoni ko'rgan odam necha ming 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 ko'ryapti-da. Duo qilsin. Qarang, o'sha minglab ko'rgan odamlar avvalo duo qilsin, keyin qarang, o'shalar ham yozsin kommentariyada. Butun tanalar issiq bo'lsa, buni qanday mana doktor uzib tashladi? Uzmaydi, Uzib uzmaydi. tashlab, bolangni yashikka solib jo'natib yuboraman, kelma deydi. Inshaalloh. Qanday aytadi buni? Butun tanasi issiq bo'lsa, buni Yaxshi davolash bo'ladi. kerak emasmi biroz? Kutamiz. Jonni bergan zot hamma yoqqa qodir. Hamma yoqqa qodir. Bir loydan yasalgan narsani. Qani bu yurgizib yuborolmaydi? Kutamiz, kutamiz. Kutamiz. Yurak uryapti mana. Shu bilan bo'lsa ham yordam beryapti ishlatib yuborishga. Shahzodbek, Ukollar bilan to'yintirib, o'zi Dadangizga olib bo'ladi keldim. meditsinada. O'zingizga keling, inshaalloh yashaysiz. Hop. Hali to'yingizni qilamiz, inshaalloh to'yingizda birga bo'lamiz. Shahzodbek, kuchli bo'ling. Shahzodjon bolam. Shahzodjon bolam. Ye, men senga mashinada qolib turdim, men shuni olib olaman degandim. Rosa toza zamzam suv beradi ukan. Hajdan keladi, bir hafta 10 kun oldin. Mana shu og'ziga tomchilating, og'izlarini artib qo'ying zamzam suv bilan dedi. Olib kelaman mana olmasalar. 재작년에 신청한 사람 맞네. Yo, nimaga aytmoqchi, bularga chetdaligimda shunday. Sumkasi cho'ntagida turadi. Kesilmas. Shu sumkani cho'ntagida turadi. Bolajonim. Bolajonim. Shu pullar ham bor, bor senda. Bolam. Ayanglar solamay to'g'ri qoling. Shunday pahlavon bola. Shunday pahlavon. Esli bolam. Esli. Shahzod. O'zing ham kurash. Kurash, jon bolam, qara. Keldim deng. Men dadangman, oldingdaman. Betidan o'pib Ha, qo'ying. shunday yaxshi akalaring olib keldi meni oldingga. Qulog'iga gapiring, qulog'iga. Ayang ham senga rosa qayta qayta salom aytdi, singling, butun qarindoshlar salom aytdi senga. Shahzod, Peshonasidan o'ping. tabari qo'llarim bilan boshingni silayman, jon bolam. Hammasi shu boshingda aytyapti. Hamma faqat boshingda gapiradi. O'z bolam bilan silab qo'yib. Allohim mo'jizasini ko'rsatadi, bolam. Sen ham kurash, jon bolam, o'zing ham kurashgin-da. Qanaqa esli pahlavon bola eding, jon bolam. Qulog'iga gapiring, tog'a. Jon bolam, tur o'rningdan. Biron joyingni qimirlatgin. Jon bolam, tur. Men Koreyaga keldim, jon bolam. Seni yoningdaman. Shahzodjon. Shahzod, tur, jon bolam. Qimirlat qo'llaringni. Jon bolam, turgin endi. Mana tepalariga ham sal kelib qolibdim. Bir narsa qilmaydilar, sal boshga tegmaydigan qilish kerak mana buni. Oyog'ini ko'targanini nimasiga orqaga ketganda. Mana bu kallasiga tiralib turibdi, mana bu qattiq narsa. Yo'q, tiralgan yo'q, tog'a, tiralgan yo'q. Mana, qara, qarang. Ana. Jon bolam, turgin. Doktorlar biladi, tog'a. Shahzodjon, Shahzod, ayang salom aytdi. Birinchi meni salomimni yetkazing dedi. Jon bolam, tur. Bir ishora bergin bizga bunday. Shahzod, to'yingni qilamiz, xudo xolasa. Bahorda to'yingni qilamiz. Tur, jon bolam. Jon bolam, turgin, bir ishora bergin. Allohim, mo'jizangni ko'rsat. Jon bolam, tur o'rningdan. Bir mo'jizangni ko'rsat. Shunday pahlavon o'g'limni yotsin. Bir ishorangni ber. Buni qarang, kachokligini buni. Jon bolam, tur, bir ishora bergin. Bir kun oldin gaplashuvdik kasal bo'lishingdan bir kun oldin, jon bolam. Bir ishora bergan, Allohim, mo'jizangni ko'rsat. Shahzod, men ayaga nima deyman seni? Bu apparatni sug'urolmayman men. Sug'urma dedi menga ayang. Jon bolam. Bir 2 kun oldin ham shu masala bo'ldi, jon bolam. Ayangni загранпаспорт i yo'q, bo'lmasa oldinga olib kelardim sen oldinga. O'zini rosa sog'lom ekan. Jon bolam, ko'zingga teggan bunday. Bo'ldi, Shahzod, meni yig'latolmagin, jon bolam. Men seni umuman yig'latmaganman-ku. Seni yig'latmay ko'tarib katta qilganman. Sen ham meni yig'latma, jon bolam. Razm tog'a bilan sinamagin, Allohim.